Assalomu alaykum, ozodlik to'lqinlarida bas maydoni eshitirishi. Bugungi mavzumiz O'zbekiston televideniyasi, O'zbekiston telekanallari haqida. Mana so'nggi paytlarda O'zbek telekanallari qamrovi kengayotgani aytiladi. Mana hatto qo'shni Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'istonda ham o'zbek telekanallarini tomosha qiluvchilar ko'payganligi, odamlar sun'iy yo'ldosh orqali buni ko'rayotganligi aytiladi. Xo'sh, O'zbekiston ichkarisida bu vaziyat qanday? O'zbekiston ichkarisida o'zbekistonliklarning o'zlari o'zbek telekanallarini qanday tomosha qiladilar? Bugungi suhbatimiz mavzusi ana shu vaqt. Ya'ni suhbatdoshlarimizning, bahslashuvchilarimizning biri o'zbek telekanallarining ashaddiy tanqidchisi, ikkinchisi esa himoyachisi. Demak, tanqidchisi bu Faxriddin Tillayev, Surxondaryo viloyatining Boysun tumanidan inson huquqi faoli. Uning fikricha, O'zbekiston telekanallarida odam ko'rsa arziydigan narsaning o'zi yo'q. Yusufjon Faxriddinning opponenti, yana raqibi esa Yusufjon Asqarov, Farg'ona viloyatining Uchko'prik tumanidan kollej o'qituvchisi. Uning fikricha, O'zbekiston televideniyasi o'zbeklar ko'rsa bo'ladigan televideniyadir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Demak, mana sizlarga avval bir o'z pozitsiyangizni bir qisqagina qilib, bir lo'nda qilib aytib bersangiz, aytaylik bir 30 sekund yoki 40 sekund davomida, Faxriddin, nima uchun siz O'zbekiston televideniyasini tanqidchisiz? Chunki men O'zbekiston televideniyasini men mutlaqo ko'rmayman. Sababi men televideniya ko'rmasligimga sabab boshdan oxiri hammasi yolg'on. Maqtovga to'la narsalar. Oldi qochdi gaplar, sayoq tayyorlangan ko'rsatuvlar. Talab bugungi hozirgi davr talabiga javob beradigan ko'rsatuvlar mutlaqo yo'q. Hayotda mutlaqo ajralib qolgan O'zbekiston televideniyasi. Ya'ni ularni ko'rsangiz, go'yoki O'zbekiston televideniyasini ko'rsangiz, bir haligi rossiyalik siyosatchi kelib O'zbekiston televideniyasini ko'rganda aytganki, O'zbekiston televideniyasini ko'rgan kishi go'yoki jannatni ko'rganday bo'ladi. Amalda hayotni ko'rsangiz, do'zaxdan hech qanday farqi yo'q deb aytgan. Bu bir siyosatchining gapi bu. Rahmat, rahmat. Keyin davom ettiramiz. Ustjon aka, marhamat. Siz nima deysiz? Umuman oladigan bo'lsak, avvalo butun dunyo miqyosida o'zbek millatiga mansub bo'lgan 70 millionga yaqin aholi bor. Ular albatta o'zbek tilida gaplashadi. O'zbek tilida bu insonlar uchun o'zlarining tilini unutib yubormasligi uchun va o'z tilida informatsiya olish huquqiga ega bu xalqaro qonunlarga binoan o'zingiz yaxshi bilasiz. Lekin mana pozitsiya shunday iboratki, masalan O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi hozirgi davr nuqtai nazaridan uchta pozitsiyaga bo'lishimiz mumkin. Masalan, xalqaro va ichki vaziyatda bo'layotgan jarayonlarga davlat o'z pozitsiyasini bildiradi. Ya'ni bunda ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy birinchisi bu. Ikkinchisi bunda ma'lum bir ma'noda xalq ishtiroki va uchinchisi o'sha hozir nimamiz aytayotganlaridek o'sha ko'ngilochar dasturlar haqida gap ketyapti bu yerda. Lekin umuman har bitta dunyodagi jamiki millat borki, xalq borki, o'z tilida informatsiya olish huquqiga ega. Men shuning uchun albatta o'z tilimda informatsiya olishni xohlab, men O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasini eshitib kelaman va ularni yangiliklarini ma'lum bir borada qabul qilaman. Shuning uchun men rahmat Yusufjon aka, rahmat Yusufjon aka. Demak, Faxriddin, mana sizni opponentingiz aytyaptiki, demak o'sha siyosiy masalalarni yoki o'sha haligi voqealarni, masalan shu xalq eshitishi istagan masalalarni, voqealarni yoritib kelyapti O'zbekiston hukumati. Mana uchta pozitsiyaga bo'ldilar: ikkinchisi xalq ishtiroki, keyin ko'ngilochar dasturlar. Shu jihatdan qanday O'zbekiston televideniyasi, masalan siz shundan qanoat hosil qilyapsizmi? Bitta misol, mana O'zbekistonda iqtisodiy jihatdan, siyosiy jihatdan va ijtimoiy jihatdan bo'ladimi? Qaysi sohasi bo'lsa, biron ko'rsatuv ko'rgan bo'lsam, biron chuqur ma'noda yotgan emasda. Boshi boshlanadi, oxiri nima bilan tugashini ham ko'rsangiz, kulib hayron qolasiz. Haligi kinolarni ko'rasizmi, konsertlarni ko'rasizmi? Hammasi oldi qochdi. Bir hayot anaqa chuqur bir anaqa maqsad, mohiyatga moslangan ko'rsatuvlar emasda. Davr talabiga javob bermaydi ko'rsatuvlar. Men o'sha uchun tanqid qilyapman. Nimagaki masalan Rossiyani televideniyasini ko'rishim mumkin, Yevropani televideniyalarini ko'rganman. Bir ko'rayapman shu narsalarni. Ularda hayot o'zgacha. Hayot shunday narsaki, bugungi olib borilayotgan siyosat bilan birga bog'langan. Odamlarning hayoti qanday ketadi? Masalan, aytaylik,
yoksa Gretsiya'da, yer yüzüde belirken Gretsiya'nın iktisadi cihazdan ahvalı kendi tank halde düşkenliğine yaratadı mesela. Yoksa hükümet, devlet tepesine gelen rahbarlar ne iş kılardı ya başkalarında. Bizde fakat bir tane kişiye bağlanıp olgun Uyhan Prezidenti'ye. Mesela aytaylık baş vazir Mirziyoyev. Aytaylık uzakta bormaylı. Siyasat tüfaylı aytaylık. Bu adam hiç kaçın televizyon eki özünü korsatmaydı. Hatta Özbekistan'da yaşayan fukaralar Mirziyoyev, Şavkat Mirziyoyev kim ekeliğine bilmeydi. Özbekistan televizyon yaşayan Şavkat Mirziyoyev'in buna iş bilen şükürlenetti. Bana şimdi içtimai halat, iktisadi nasyon ahlakip kalganı teorisi Brom televizyonu alkalı çıkıp Özbekistan televizyonu yaşayan intervü vergen cöyü var mı? Yok. Kaçın karının tarımsı hali gibi prezidentlik davranında kılıp iş, alıp borgen işleri ya tarımsı kaysıdır bülayette borgen torusu da siyasi sohası da bölgen içtimai sohası bölgen torusu da gafı doğradı. Lekin Mirziyoyev hakkı çizgi davranı rahatları o boş vazir. Mesela Germaniyanın olaylık ya Türkiye'nin olaylık ya başka davlatlarda olaylık bunlarda fakat bana şu boş vazir boş para etkenliğine davlatta kalla iktisadi tamamen ruhlandırırken sonuçta boş vazirler yaparlar. Ya mesela bizde vazirimiz görünüşten aleyhi halkta oldu da çıkıp sağol cevap verişten sorsun adına, yokluk adına, yok olup oradan siyasetin ne doğruluğunu özü düşünüp yeterli mi? Şimdi televizyonu alkalı olup çıkmaydı. Fakat kalanın kanser. Böyle bu Özbekistan'da hemen mesela geçilgen, hemen artık halbiden yendik bizde fakat öğretmen arsamız konsept. Biz yaxshi dam olishimiz kerak. Shu boshqa ish gap yo'q. Rahmat. Yusufjon aka, nima deysiz bunga? Bu O'zbekiston, bu Rossiya emas, yoki Yevropa mamlakatlaridan biri emas-da. Bizning O'zbek xalqi, u butun dunyoqarashimiz boshqacha, mentalitetimiz boshqacha. U masalan biz Yevropa darajasidagi ommaviy axborot vositalariga erish uchun biz ancha vaqt sarflashimiz kerak. Buning uchun bitta avlod tom ma'noda qurbon bo'lish kerak. Ha, endi mustaqilligimizga endi 20 yil bo'ldi mana. Masalan, hozir Janubiy Koreyani olaylik mana. Janubiy Koreya shu darajaga erishish uchun 40 yil vaqt sarflagan. AQSh 100 yil vaqt sarflagan. Endi biz endi 20 yil bo'pti mana, darro hamma muammolar, bu jarayonlar, bu hamma davlatda bo'ladi. Biz hozir 30 davridamiz. 30 davri bu barcha davlatlarda bo'lgan. Hatto mana sizga bir misol keltiraman. Xitoyda eng yomon surtish, la'natlab surtish. Ularning bolang 30 davrida katta bo'lsin deb so'karkan xitoyliklar. Endi bu qiyinchiliklar, muammolar baribir ma'lum bo'ladi, lekin buni bir ommaviy axborot vositalariga taqashlik yoki boshqa taqashlik menimcha noto'g'ri. Faxriddin, eshitdim men u kishini fikrlarini, hurmat qilaman. Lekin eng achinarli hol, biz 20 yil bo'ldi, 21-chi yilda ketyapmiz mustaqil davrimizda. Lekin shu yillar davomida bizga televideniyamiz erkin anaqa ko'rsatuvlar olib bora olmayaptida. Masalan, qandaydir qobiqqa o'ralib qolayapti. O'zini fikrini ayta olmayapti televideniya. Shuningizda tepadan ko'rsatma bergan asosida yo o'sha tepani topshirig'i asosida ish olib boryaptida televideniya. Hech qachon televideniya erkin so'zlay olmayapti. Masalan, jurnalistlarimiz ham televideniya orqali chiqib bir tanqidiy maqola beriladimi yoki bir tanqidiy ko'rsatuvlar beriladimi? Shuni oshkora ravishda yo ochiqdan ochiq ayta olmayaptida. Masalan, biz misol uchun Rossiyani televideniyasidan hech qachon kengash olmaymiz. NTV bo'ladimi, RT bo'ladimi, ORT bo'ladimi? Ularda masalan mana hukumat tanqid qilish kerakmi? O'sha hukumatni tanqid qiladi. Masalan, Rossiyada nima hozir shu kecha kunduzi sodir bo'layotgan bo'lsa, o'shani darrov yoritadi va jahonga yoyadi. Bizdachi? Bizda hali bunday darajaga yetgan emas. Bizda haligi televideniyamiz u darajada borib yetgan emas. Mayli, O'zbekiston bizda tolerantlik degan tushunchalar borda, masalan, faqat bu informatsion oqimga olib bormaslik kerakda hamma narsani. Masalan, prezidentimiz aytadi, yadro poligoni bu mazkuraviy poligonlardan judayam mazkuraviy poligonlar kuchli yadro poligonlardan. Masalan, mana oddiy tinglovchimiz aytyapti, biz Rossiyani ommaviy axborot vositalarida ko'raman deyapti. Demak, bu bevosita masalan jamiyatdagi odamlarimizga o'sha Rossiya ommaviy axborot vositalari ta'sir etyaptida demak. Mana shu darajaga bordi. Bu qurol bu.
bu xalqaro bir jamiyatda tan olingan narsa, lekin bu yerda davlat o'z pozitsiyasi turmasa, o'zini aholisiga ma'lum bir informatsiyalarni o'z tilida bermasa, bu albatta borib bir o'zbek xalqi yo'q bo'lib o'tishi ham bizga kerak bo'lsa. Bir nima fon Kaufman degan odam bo'lgan, agar eshitgan bo'lsangiz, fon Kaufman Turkiston general gubernatori bo'lgan. O'sha odam quyidagicha gaplarni aytadi-da, bir millatni yo'q qilib tashlash uchun uni qirish shart emas. Uni dinini, tilini va madaniyatini yo'qotsang bas, u xalq o'z-o'zidan tanazzulga yuz tutadi deydi. Demak, biz o'zligimizni saqlanib qolish uchun hozir mana yangi Rossiyadan mana ajrab chiqdik, mana mustaqil bo'ldik, mana shu bir o'zligimizni bir kuchli bir davlat sifatida saqlab qolishimiz uchun albatta biz bu jarayonni ommaviy axborot vositalarini uni judayam katta deb o'ylayman va biz ommaviy axborot vositalarini qo'llab quvvatlashimiz kerak, hukumatimizni qo'llab quvvatlashimiz kerak. Men shu pozitsiyada qat'iy qolaman. O'zbekiston televideniyasi bugungi haqiqatdan hayot voqeligini qanchalik ochiq tasvirlab beryapti, qanchalik oshkora erkin tasvirlab beryapti, gap ana shu haqda boryapti-da. Oshkoralik bu ma'lum bir borada bo'lyapti, men umuman yo'q deb ayta olmayman. Masalan, aytdim-ma o'sha Mirziyoyevni chiqmasligi yoki boshqa davlat rahbarlari boshqa. Endi bu ma'lum bir borada davlat o'zini nimasiga bog'liq, siyosatiga bog'liq. Lekin bizda muammolar, masalan, bizni men yashayotgan joydagi muammolarni masalan televideniyaga bemalol olib chiqishingiz mumkin. Tohir Bog'dod tug'ilgan kun bo'lishi mumkin, boshqa sohalar telefon qilib bemalol keling desangiz keladi, yoki telefon qilib SMS'lar, tabriklar, boshqa siyosiy bo'ladimi, iqtisodiy bo'ladimi, xohlagan narsangizni bildirishingiz mumkin fikrlar. Tug'ilgan kunlar, tabriklar, bular endi hali ko'ngilochar nimalar. Men hayot voqeligini aytyapman, masalan har kungi voqelikni masalan qanchalik ta'sirlab bera oladimi yo'qmi, masalan har kun bo'layotgan. To'g'ri, men hozir bu biz nima deydi bu osmondan tushib qolmaydiku bizga bunaqa demokratiya. Buni to'g'ri tushunishimiz kerak. Biz buni asta sekinlik bilan boramiz. Biz u davlat, man shaxsan o'zim o'qiganman, masalan biz prezidentimiz aytadi, biz bu katta portlashlarsiz, katta sakrashlarsiz rivojlangan davlatlar qatoriga qo'shilamiz deydida. Masalan revolyutsiyalarsiz biz evolyutsion nuqtai nazardan bosqichma bosqich asta sekin islohotlar olib borish yo'li bilan muvaffaqiyatga erishishimiz mumkin. Biz masalan hozir Yevropani, biz Yevropadagi demokratiyani O'zbekistonga olib kelib qo'ya olmaymiz yoki Yevroniyusni O'zbekistonga olib kelib qo'ya olmaymiz. Odamlarimiz bunga hali tayyor bo'lmasligi ham mumkin balki. Endi sekin-sekinlik qilamiz, lekin men shaxsan o'zim milliy dalada kompaniyamizdan MTT boshqa qoniqish hosil qilaman, sababi xalqaro bir andozalarga ham javob beradi. Mana HD uzkursyapti, raqamli televideniyalar joriy qilinyapti. Sekin-sekinlik bilan, hammasi sekinlik bilan. U darrovda sizlarni haqqi bo'lmaydi. Ha, endi gapni eshitinglar. O'sha siz yashayotgan regionda, o'zi umuman shu siz yashayotgan regionda bugungi ahvolimizdan siz to'laqonli qoniqasizmi, yo sizni regioningizda bo'layotgan yangilik bo'ladimi, yaxshi xabarlar bo'ladimi, yomon xabarlar bo'ladimi, shuni televideniyaga olib chiqyaptimi sizni anaqangiz regioningizdagi odamlar, yoki umuman markaziy televideniya shu narsani ko'tarib chiqyaptimi, yo bu masalan ishsizlar soni, sizlar soni o'zbekistonda gapiriladimi, hech qachon gapirilmaydi to'g'risida. Endi siz u Rossiya telekanallari yoki Yevropa telekanallariga, men boshida aytdimku, siz taqqoslamang, biz u Yevropa bilan biz Amerika emasmiz, biz ruslar emasmiz, biz o'zbeklarmiz, biz o'tish davridamiz. Hozir o'tish davri bu juda yam murakkab davr. Alyo, eshityapsizlarmi? Ha, eshityapman. Eshityapmiz. Ha, endi mana aytdim, Xitoyda eng yomon so'kish iloyim bolang o'tish davrida katta bo'lsin derkan, masalan. Ha, endi o'tish davri bunaqa jarayonlar bo'lib turadi, man aytdim, islohotlar bo'lyapti. Masalan Surxondaryo, Qashqadaryoda bilmadimi, lekin bizni Farg'ona vodiysida o'qimishli odamlar ko'p, o'z huquqlarini unaqa ma'lum bir mansabdor shaxslarga talab qilib qo'yadigan ahvolda emas. Masalan shaxsan meni huquqim buzilyapti, men kurashaman,
o'z huquqim uchun kurashaman masalan. Kim bo'lishdan qat'i nazar, hokim bo'ladimi, prokuror bo'ladimi, kerak bo'lsa prezidentga yozib, bizda shunaqa sharoit, anaqa narsalar yo'q. Masalan, kollejda hayda yuborish, bitta odamni bir nima qilganligi uchun yoki boshqa bir eshityapmiz, masalan, o'sha oyligini bermaganligi uchun kollejda hayda bo'ladi. Agar bizga bir oylik bermasin-chi, nima qilar ekan kollej o'qituvchilari? O'sha direktorni kerak bo'lsa olib tashlaydi ishdan. Kollej oddiy bitta o'qituvchisi. Endi u masalan o'z huquqini bilmasa, uni nima keragi bor? Uni O'zbekiston milliy tillarida kompensatsiya ayblash yoki hukumatni ayblash. Alo. Alo. Men bu yerda hukumatni yomonlash maqsadim yo'q bu yerda. Bu yerda bitta masala ko'tarilyapti. Masalan, O'zbekistonda bo'layotgan inson huquqlari paymol bo'lishi. Olaylik mana Farg'ona vodiysida yoki Surxondaryoda bo'lib o'tgan voqeani televideniya orqali olib chiqadi deylik, markaziy anaqada televideniyada. O'sha ko'rsatuvda masalan sud protsessi bo'ladimi, inson huquqlari bo'ladimi, boshqa sohalar bo'ladimi? Shuni ko'tarib chiqqandan keyin butun O'zbekiston regionidagi odamlar ko'radi, ha, haqiqatdan ham Surxondaryoda shunday. Bizda bitta narsaga bog'lanib qolganki, agar shu bugun O'zbekistonda bitta yangilik bo'lsa, uni darrov televideniyadan kelib, darrov syomka qilib, darrov televideniyaga olib chiqishadi. Lekin agar xudo ko'rsatmasin bir ko'ngilsiz voqea bo'lsa, biron voqea yuz bersa, uni hech qachon oshkora qilmaydilar, olib chiqmaydi. Axir bu demokratiyaga to'g'ri kelmaydi-ku bu narsa. Tushunyapsizmi? Biz demokratik istiqomat quramiz deyapmiz, ya'ni fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish tizimiga o'tish bo'layapti bu. O'sha prezidentni haligi topshirig'idan keyin boshqarish, o'zingizni o'zingiz o'zi demokratiya degani bu xalq boshqaruvi ekan. Xalq talab qilsin, masalan o'zingiz yozing, ishlating, majburlating bo'lmasa o'sha milliy tillarda kompaniyasi muxbirlarini. Ya meni fikrim noto'g'rimi meni? Lekin meni bitta narsa qiziqtiradiki, O'zbekiston televideniyasi juda sayoz, tushunyapsizmi? Olib borayotgan ishlar ham juda yaxshi emas, qilayotgan ishlari butun g'alib kesim bo'ladi deb badiiyligi tilda gapiradi. Endi sayoz bo'ladimi? Eng asosiysi bu yerda o'zbek tilidagi informatsiya deb qabul qilaman men. Bugungi kundagi masalan yana qaytaraman, butun dunyoda o'zbek millatiga mansub odamlar 70 millionga yaqin, qarang. Hatto Washington universiteti o'rganar ekan, ya'ni 70-60 milliondan ortiq bo'lgan 60 milliondan ortiq odam bir tilni vakilida gaplashsa, o'sha tilda albatta aqsh o'rganar ekan. Mana bizni tilimizni o'rganishyapti. Endi bizni tilimizdagi yagona bir informatsion tizimimiz biz. Bu O'zbekiston, masalan Qozog'istondagi, Qirg'izistondagi, Tojikistondagi va Afg'onistondagi o'zbeklar uchun informatsiya beradigan bir manba sifatida qaralish kerak. Endi islohotlar bo'lyapti, bo'lmayapti emas, buni realni qabul qilish kerak. Men masalan sizni qanaqadir bir huquqlaringiz, boshqalaringiz uchun O'zbekiston milliy tillarida kompaniyasi aybdor emas. U yerdagi muxbirlar saviyasiga bog'liq va boshqa odamlarni o'ziga bog'liq. Masalan biz endigina masalan 20 yoshga to'ldik, masalan endi hali musulmonchilik asta sekin deganlarida mana bo'lyapti, sekin sekinlik bilan xudo xohlasa biz bundan ham yuksaklarga erishamiz. Bu yuksaklarga erishishimiz uchun barchamiz mas'ulmiz, barchamiz mas'ulmiz. Men shaxsan o'zim O'zbekiston milliy tillarida kompaniyasidan qoniqaman, qonunni hosil qilib kelganman. Shu meni javobim. Faxriddin, men bu kishini fikrlarini eshitdim, lekin ilova aytganlarida bo'lsin, shu kishi aytgan gaplar bo'lsin, men Allohdan ham shuni tilab qolaman. Lekin men bugungi O'zbekiston televideniyasini olib borayotgan haligi ko'rsatuvlarda mutlaqo qoniqmayman, ochig'ini aytsam. Chunki men boshidan aytib keldim, qoniqmayman, sabablarini ham aytdim, tushuntirdim. Lekin biz kelajakda O'zbekiston televideniyasini yaxshi bo'lishi qachonki bizda islohotlar yaxshi olib borilsa, ya'ni oshkoralik bo'lsa, demokratik yo'li bilan borsak, o'shandagina biz televideniyamiz yaxshi bo'ladi deb o'ylaymiz. Bo'ldi, rahmat sizlarga. Rahmat. Demak, hurmatli tinglovchilar, siz bas maydoni eshitirishini tingladingiz. Bunda O'zbekiston markaziy televideniyalarining tanqidchisi hamda muxlisi o'rtasida bas bo'ldi. Demak, Farg'ona viloyatining Uchko'prik tumanidan Yusufjon Asqarov, kollej o'qituvchisi hamda Surxondaryo viloyatining Boysun tumanidan inson huquq faoli Faxriddin Tillayev baslashdi. Basni men Sadriddin Ashur olib bordim. Agar sizda ham hurmatli tinglovchi bir fikrlar bo'lsa, bu haqda marhamat Ozodlikning erkin mikrofoniga qo'ng'iroq qiling. Rahmat sizlarga, salomat bo'linglar. Xo'p, rahmat, salomat bo'linglar. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling.